Obunachilar, 1 800 000 1 so'mga million mana. 800 ming so'mga. Quloqlari ham 15 chiqadi, aka. Akalar, hozir tug'ilgan qo'zichoq emas bu. Oxunjon оптом chi bo'lgani uchun xaridorlar ham ketib uzilmayapti. Bittadan layk bosib, videoni oxirigacha ko'rib turing. Xudo xolasa, oldinda juda ham arzonlari bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qadrli qo'y, qo'zi, qo'chqor ishqibozlari. Hurmatli obunachilar, bugun biz siz aziz obunachilar uchun sovliqlarni номер один larini topib qo'yganmiz. Akalar, ukalar, bittadan layk bosib qo'yasizlar. Bu S1 emblemasi, akalar, sovliqni номер 1 degani bo'ladi. Hurmatli obunachilar, biz bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha оптом chilar qishlog'i Saroy qishlog'idagi Oxunjon ukamizni qo'yib yurgan. Oxunjon, Assalomu alaykum, akajon, kechki oldingizmi? Umringizga barakasini bersin. Akajon, xudo xolasa, qo'zi qo'chqorlarni 150 ta sovlig'i, 50 ta qo'chqori bor. Общий 200 ta qo'y chiqadi. Xudo xolasa, yildan arzon qilib, xudo chiroyli videolar qo'ygan. Gap yo'q, otangizga rahmat. Hurmatli obunachilar, bittadan layk bosib, videodan uzoqlashmasdan qo'llab-quvvatlab tursanglar, xudo xolasa siz aziz obunachilar uchun sovliqni номер один larini Oxunjondan narxini o'ta yengil qilib qo'yib berishlarini so'raymiz. Oxunjon uka, xo'p, hozir videoda boshlashdan oldin lokatsiyangizni to'liq bitta video обзор qilaylik, Bo'ldi, aka. aka. Akalar, ukalar, Saroyni центр idan Namangan shahriga qarab yurganda Saroy qo'y bozori, mana Instagram niklari ham bor. Oxunjon ukamizni qo'yib yurmalari. Xudo xolasa, kelishsa ishni bitiramiz. Aha, sodda qilib tushuntirganda, Saroyga kelib, garajdagi qo'yxona desalang, Oxunjonni qo'yxonalari bo'ladi, akalar. Xo'p, akalarimiz ham, xaridorlar ham kelib turgan paytidan video qilyapmiz, akalar. Bittadan layk bosib, qo'llab-quvvatlab tursanglar, xudo xolasa siz aziz obunachilar uchun biz harakatdamiz. Biz videoni birinchi qismini boshladik. Oxunjon uka, birinchi partiyamizga sovliqlar ekan asosan. Sovliq, aka. Soni nechta, aka? Soni 55 ta. 50 ta sovliq, 55 dona qo'chqor bor. Soni общий soni 15, 55 dona. 55 dona. Hurmatli obunachilar, Oxunjon ukamiz savdoda hali ozgina yangi, yaqinda ish boshlagan. Xudo xolasa, narxlar ham yo'lida. Xo'p, akalar, Oxunjon aytmoqchiki, 55 bosh qo'zilar, xo'p, 50 boshi sovliq, 5 ta qo'chqori bor. Akalar, olib boqsangiz, xudo xolasa, bitta qo'chqorga 10 tadan urg'ochisi to'g'ri keladi. Olib boqsangiz maza qiladigan joyda. Xudo xolasa, sizga yaxshi daromad keltiradigan sovliqlar, o'zidan ko'payib yuradigan sovliqlar. Xo'p, mana akalar, oyoq qo'li uzun, istagan tuyoq, beli baquvvat. Xudo xolasa, boqishga zo'r variantlari ekan. Oxunjon uka, bularni yosh oyliklari qanaqa ekan? Yosh oylik 5 oylik, плюс минус ga olishaveradi ekan. 5 oylik плюс минус ga xarid qilsangiz bo'ladi, akalar, ukalar. Akalar, kalla boshlariga ham e'tibor beringlar. Garvonslari ham yaxshi, zo'r, chiroyli, sifatli qo'zilar ekan. Xo'p, Oxunjon, bularni yeb ichishlari qalay ekan, uka? Yeb ichishlari bir hafta sinovini beraman, yeyapti, ichyapti olsa. Ishtahasi zo'r. Ishtahasi zo'r aka. Gap yo'q. Yeb ichishiga yana bir hafta kafolati bilan deyapti. Oxunjon, bularni ichida muammosi bor, cho'log'i, yo'tali, qanaqadir muammosi bor yo'q, aka, xudo Aka, xohlasa. Xudo adash borib qolgansiz, bekirga qolib ketaveradi. Gap yo'q. Akalar, ukalar, mana kafolatlari bir hafta 10 kungacha kafolatini beraveraman deyapti. Akalar, bittadan layk bosib, otangga rahmat deb qo'yinglar. Hurmatli obunachilar, bizni kuzatayotganlardan xo'p, 100% dan 60-70% obuna bo'lmay kuzatyapsiz ekan. Akalar, bittadan obuna tugmachasini bosib qo'ying. Xudo xolasa, biz siz uchun harakatdamiz. Sizni qo'llab-quvvatlashingiz bilan shu yergacha keldik. Bundan buyog'iga ham дальше ketamiz. Akalar, bittadan layk bosib qo'llab turasizlar. Oxunjon, Öyle be xo'p, aka. bularni, uka, narxini qanchadan qo'yamiz endi? Sovliq kelib Aka. qoldi deb, o narx qo'ymang, uka. Narx bizda hali Ozgina qo'ymang. sovliq problema bo'lib turibdi, lekin siz topsiz. Otangizga rahmat. Aka, non katta tishlasang, gap katta tishlar demayman. Ta 200 ming so'mdan arzon qilib beraman. 200 ming so'mdan. 200 ming so'm. Qanchadan qo'yamiz bularni, Oxunjon? Aka, buni narxi taqdiri 5 3 million 500 ming so'm yozishyapti. 3 million 500 ming so'mdan, akalar, bozorda videosini qo'yib boramiz har kuni. Kiring, ko'ring profilga, bozordagi narxlarni ko'ring. Bozorda ham sovliq topish ozgina muammo bo'lyapti. Katta to'g'li, katta boladan ajragan ona sovliqlar to'g'ri kelyapti. Qo'zi sovliqlarni topish ozgina muammo bo'lyapti. Lekin Oxunjon ukamiz qidirib topib, siz aziz obunachilar Aka, ilinyapti. mehnatlarga layk bosib, obuna bo'lib qolsa, yanada arzon qilib beraman. Gap yo'q. Qanchadan qo'yamiz, Oxunjon, bularni? 3 million 300 ming so'mga mard telefon qilsa olaman. 3 million 300 ming so'm. 3 million Gap 300 ming gap ha? so'm. Gap aka. Hurmatli obunachilar, 3 million 300 ming so'mdan sovliqlarni 5 oy плюс минус dagilarni, sovliqlarni номер один larini Oxunjon qo'yib yubordi. Oxunjon, narxlarni zo'r qo'ydingiz, uka. Bularni yerdan balandligi qanaqa ekan? Aka, narx arzon ekan, yosh ko'z deyishmasin. Yerdan balandligi 65 плюс aka, минус yo'q. 65 плюс ga olishadi. 65 70 ga xarid qilsangiz Ha, bo'ladi. Bexijolat aka. Hurmatli obunachilar, sizni oldingizda ham yolg'onchi bo'lmasligimiz uchun ekran ostidagi nomerlar Oxunjonni nomerlari. Telefon qilsalang, Telegramdan lokatsiya tashlab beradi. Kelib tepasiga ko'rib, tanlab-tanlab oling asli. Xo'p, menga masofa uzoqlik qiladi deydigan bo'lsangiz, Telegram orqali video съёмка qilib, bo'yini, enini, hamma tomonlama размер larini o'lchab video qilib tashlab beradi. Ma'qul kelganini tanlab xarid qilsangiz bo'ladi, akalar. Onlayn savdo ham mavjud. Xo'p, Oxunjon, bularda uka 3 million 300 mingdan zo'r qo'ydingiz. Qani, qo'lni beringchi. Bizni kanalimiz yangi, bizni kanalimizda siz ham yangisiz. Xo'p, bizni kanalni rivoji uchun shularni, uka, bitta so'rayman. Yo'q demasangiz, xudo xolasa, hamma qo'yingiz bugun sotilib ketadi. Xudo xohlasa, sotilib ketadi. 3 million. Arzon aka, arzon şey nomimiz bor, lekin erkakning labini sindirmayman. Lekin mana labz qildim, 200 ming so'm arzon aka. 200 ming so'm arzon qo'ydingiz. 200 ming so'm arzon. Uka, bizni kanalni rivoji uchun shularni 3 million 200 mingdan qo'ying, barchasini bir joyga. Aka, Bundan oshiq so'rashmaydi, xudo xolasa. Bizni obunachilar dagar, uka. Оптом ga 3 million 200 ming so'mdan. Tanlab olishga 3 million 300 ming so'm 12 Gap, ha? Gap baraka toping. Hurmatli obunachilar, mana 3 million 300 ming so'mdan tanlab xarid qiling. Barini bir joyga olaman yoki Oxunjon yarmini haydab olaman deganlarga ham o'sha narxda ketaveradimi? 3 million Aka, ketaveradi. O'ychi. Tanlab olishga emas, haydab olishga. Mardlik qilamiz, aka. Hurmatli obunachilar, mana shu yerdan shunday bo'ling, tanlang. Tayoq tashlab olsa Ha, bo'ldi. tayoq tashlab oling. 3 million 200 ming so'mdan sovliqni номер один lari. Bittadan like bosib qo'yadigan joyda, hurmatli obunachilar, bittadan like bosib qo'llab-quvvatlab tursang, siz aziz obunachilar uchun biz harakatdamiz. Oxunjon, oldinda yana partiyalarimiz bor. Aka, qo'ylar serob 2 million 700 ming so'm, 2 million 600 ming so'm obunachilarimizga 4,5 milliongacha qo'zi qo'chqorlar zo'rdan qo'yib beramiz. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, mana yirikrog'i bo'lsin degan obunachilarimiz uchun mana qo'zilarni yirikroqlari. Oxunjon, bularni soni nechta ekan, aka? Aka, Ikkinchi soni partiyamizga. 30 bosh. Nechta qo'chqor, nechta irg'ochisi bor, Oxunjon? Aka, buni anig'ini bilmayman. 20 ta qo'chqor, 10 ta sovliq hisoblashaveradi. Yo'q. Hurmatli obunachilar, jami 30 bosh, 20 ta qo'chqor, 10 ta irg'ochisi bor ekan. Akalar, mana qo'chqori ham, irg'ochisi ham ichida. Bir qo'ra, bir пачка qo'y ekan. Hurmatli obunachilar, gazini bosib yuboradigan joyda bittadan laykni bosib, ikkinchi partiyadagi qo'ylar zo'r ekan deb bittadan kommentga yozib qo'ysang, xudo xolasa, Mana qo'ylarning holati juda ham ideal. Xudo xolasa, maza qilib ko'paytiradigan narsa. Quloqlari ham yo'q. Oyog'idan cho'g' chiqib turadigan variantlari ekan. Oxunjon, bularni Aka. yosh o'ylari qanaqa ekan? Hozirgidan ozgina yirikroq ekan bular. 5-6 oylikka olishaveradi. Bo'ylari 70 плюс минус, aka. 70 плюс минус ga xarid qilsangiz bo'ladigan variantlari ekan. Akalar, qo'ylarning holati zo'r ekan. Dumba sohalari ham raketa dumba. Akalar, boqsangiz qo'y bo'ladigan, sizni yaxshi daromadga olib keladigan qo'zi, qo'chqor, sovliqlar ekan. Akalar, bitta like bosib, kommentga "Otangga rahmat" deb yozib ketsalar ham, xudo xolasa, narxini Oxunjondan so'rang. Aka, narxi darim bo'ladi. Qanchadan bo'ladi? 3 million 500 ming so'mdan оптом olib ketishaveradi. 3 million 500 ming so'mdan 5-6 oylik qo'zi qo'chqorlarni yiriklarini, sifati zo'rlarini berib yuboramiz deyapti. Yerdan balandligi 70 плюс минус ga xarid qilsangiz bo'ladi, hurmatli obunachilar. Akalar, bittadan like bosib qo'yinglar. Oxunjon, bularni, uka, yeb ichishlari sinovdan o'tdimi? Bir hafta sinamoq bor, aka. Bir hafta yeb ichiga kafolatlari bor ekan. Xo'p, sog'lik salomatlarichi, qo'chqorning ichida axtasi, pichmasi. Aka, shunaqalar muammosi boradigan bor bo'lsa, yo'qmi? Bekorga qolib ketaveradi. Bekorga qolib Bekorga qolib ketaveradi. ketaveradi. Qo'chqor deyishganga qo'chqor jo'nataveramiz, sovliq deyishganda sovliq. Sovliq deganga sovliq, qo'chqor deganga qo'chqori. Akalar, orqa sohalari ham zo'r ekan. Dumbalari ham hammasiniki raketa dumba, bir osilgan, bir g'alati qo'ylar emas ekan. Akalar, bittadan like bosib qo'yasizlar. Hurmatli obunachilar, onlayn savdolar ham mavjud. Akalar, telefon qilsalaring, xudo xolasa, ish bitadi. Shuncha insonni ishini Oxunjon ukamiz bitiryapti. Siz aziz obunachilarnikini ham bitiradi. Oxunjon, 3,5 milliondan zo'r qo'ydingiz, uka. Aka, 3,5 million so'mdan olishadi. Like, подписаться bosgan obunachilarimiz, aka. Qanaqa Shuncha aka bo'lgan? telefon qilishganga berolmaymiz bunaqa. Uka, siz bilan birinchi marta yuzma yuz bo'lib turibmiz. 3,5 milliondan zo'r narx qo'ydingiz. So'ragani xijolat, lekin bizni obunachilar uchun, uka, shuni yana 100 ming, 100 mingdan chunki hammasini bir joyga xarid qilasiz. Akajon, Qo'chqori ham, sovlig'i ham bir xil narxda hali. Ha, bir xil, o'chi yo'q, aka. Xudo xohlasa, eldan arzon chiroyli qo'yib beryapmiz, aka. Xo'p, qanchadan qo'yamiz? 3,5, 3 4 dan bo'ladimi, Oxunjon? Yo'q, aka, 3 4 dan hisob chiqmaydi. 3 4 dan hisobingiz chiqadi, uka. Xudo xolasa, baraka toping. Shu Akajon, qo'ylaringiz o'zi tortadi, qolgan qo'ylarni mana qo'rangizdagi hamma Yo'q, qo'ylar foyda sotilib qilmaydi ketsin, emas, aka. Oxunjon. Ziyon qiladigan mana 30 tasi bor, pul qo'ylari. 2 million 600 ming so'm chiqarib beradiganim ham bor, aka. 3 million 400 ming so'mdan hammasini bir joyga bering endi. Bering endi, Oxunjon. 3 Aka, million unaqa 400 ming narsa so'mdan. chiqmaydi. Keling endi, shunday demak. Aka, bo'ldi, bir joyga oldim deganga 3 million 400 ming so'mdan. Lekin tanlab olib olganga 3 million 6, 3 million 500 ming so'm deb javob beraman. 12 ta bo'ladi. Доставка ni o'ylashmasin. 3 million 400 ming so'mdan bir. Hurmatli obunachilar, 3 million 400 ming so'mdan mana barakasini berib yubordik. Xudo xolasa, bitta obunachini qo'yar ekan, bir qura qo'yar ekan, akalar. Mabodo menga 10 taga pulim bor desangiz, 10 10tani ham tasini chiqarib 5 ta sog'liq, beraveramiz. 5 ta qo'chqor haydab beraveramiz. Chiqarib beraveramiz. Endi hammani imkoniyati. Qani qurbullar hammasini olishsa. Mazza qilib foydani tagida qolishadi. Lekin bitta olaman deganga bitta olib borib beramiz. Hurmatli obunachilar, bittadan like bosib qo'ying, qo'y olmasangiz ham xudo xolasa qo'y oladiganlarga yetib borishi uchun bittadan like bosib qo'ysangiz, videolarimiz kengroq tarqaydi, xudo xolasa kimgadir manfaatingiz tegadi. Akalar, 10 ta olmoqchimisiz, 5 ta olmoqchimisiz, bitta olmoqchimisiz, savdosi bor. Telefon qilinglar, 100 ming plyus minus bo'ladi. Akalar, videodan uzoqlashmasdan like bosib qo'llab tursalaring, oldinda yana arzonroq partiyalarimiz bor. Hurmatli obunachilar, mana arzonidan arzonini chiqdi mana. Akalar, ukalar, bittadan like bosib qo'yasizlar, narxini eshitib komment yozib yuboradigan narxlar bo'ladi. Hurmatli obunachilar, 3-partiyamizga Oxunjon, bularda soni nechta ekan, uka? Aka, soni 30 dona. Soni 30 bosh. Akalar, ukalar, qo'ylar qochib ketyapti. Klientlardan ham ketib uzilmayapti. Xudo xolasa siz aziz obunachilar uchun harakatdamiz. Bittadan like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna tugmachasini bosib qo'ying. Xudo xolasa siz aziz obunachilar uchun biz qo'ldan kelganicha arzonlarni, sifatlilarini topib qo'yyapmiz. Akalar, ukalar, videomizda ozgina uzilish bo'lyapti. Issiqda qo'ylar yaxshi yurmayapti. O'shaning uchun qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Xo'p, Oxunjon, bularda soni nechta dedingiz? Soni 30 dona, aka. Soni 30 bosh. Akalar, ukalar, puli qulay bo'lsin. Men sonini ko'proq olaman degan obunachilar uchun mana sonini ko'proq, puli qulayrog'idan topdik. Oxunjon, ular yosh oyligi qanaqa ekan? Yosh oyligi 4 oylik plyus, aka. 4 oylik plyus minusdagi qo'zi qo'chqorlar sovliqlar ekan. Yo, bari sovliqmi, Oxunjon? Aka, 5 dona sovlig'i bor xolos. 5 25 ta sovliq. 5 dona 5 dona irg'ochimi yo qo'chqormi? Qo'chqor, 5 dona qo'chqor, qolgani irg'achisi, aka. Hurmatli obunachilar, buni 30 bosh ekan jami. 25 bosh irg'ochi, 5 dona qo'chqori bor ekan. Akalar, mana qo'chqori bilan xarid qilsangiz bo'ladigan variantlari ekan. Akalar, orqa sohalari, oyoq qo'llari hamma tomonlama идеальный, симпатичный qo'ylar ekan. Xo'p, Oxunjon, bularni yeb ichishlari nima ekan, uka? Aka, yeb ichishga bir hafta sinamagan beramiz. Xudo xohlasa 12 bo'lib yetkazib borish xizmatlari bor, aka. Sog'lik salomatlariga behijolat, aka. Akalar, ukalar, Oxunjon aytmoqchiki, sog'lik salomatligiga, yeb ichishiga kafolatda bir hafta. Uyingizga boradi, qo'rangizga kiradi, yeb ichishini sinab hashay berasiz, quruq berasiz, yesa pul sanaysiz. Доставка si bo'ladi baribir. Akalar, uyingizga boradi, qo'rangizga kiradi, sinovdan o'tkazib, keyin доставщик dan pul bersangiz bo'ladi. Akalar, telefon qilinglar, Oxunjonni nomerlari ekran ostidagi nomerlar. Telefon qilsalang shuncha insonni ishi bityapti, siznikini ham bitiradi. Oxunjon uka, bularni ma'lumotlarini aytdik. Issiqda qo'yni ham qiynamaylik, o'zimiz ham qiynalmaylik. Aka, Narxini nechi puldan qo'yamiz? Bo'ladigan narxini qo'yib beraman, aka. Xo'p, qanchadan? 3 million 100 ming so'mga sotdim, aka. Uka, men bozorda har kuni bozorda videosini qo'yaman. Aka, bozorda Men 200 ming so'm arzon. obunachilarni oldida uyalib qolmayin. Narxini 3 million 100 demang. Bozor narxiga o'xshab qolyapti. Bozorda ham qo'yib qo'yyapsiz-da, uka, 3 million 100 ming so'mdan. Bo'pti, 3 million. O'zingizga o'xshangchi, uka. 3 million olasiz. Siz yaqinda ish boshladingiz. Klientga ishlaylik, uka. Siz ham yaqinda ish boshladingiz. Men ham yaqinda ishladim. Bala qilyapti. Shuning uchun arzon qo'yib beryapti, arzon qo'yib sotyapsiz, aka. Qanchadan qo'ydim dedingiz? 3 million so'mdan. 3 million so'mdan zo'r narx qo'ydingiz. Gap yo'q, otangizga rahmat. Hurmatli obunachilar, bittadan like bosib tursalar ham, xudo xolasa Oxunjonga uka, siz magazinchi emassiz. Bitta narx peshonasiga yopishtirib qo'yib, o'sha narxdan sotaman degani. Bunga qarang, biz obunachilar uchun 2 million 900 ming so'mdan hammasini bir joyga. 3 million so'mdan. 2 million 900 dan baraka. Baraka. Barakasini Baraka bersin. telefon qilsin. Hurmatli obunachilar, mana 2 million 900 ming so'mdan 4 oylik plyus minusdagi sovliq qo'ylarni qo'yib yubordik. Akalar, bozordan qidirib qidirib, titkilab titkilab, bozorda oxirigacha yurib ham topolmaysiz. 2 million 900 ming so'mdan sovliqlarni yaxshilari, zo'rlari. Ichida 5 ta qo'chqori ham bor, akalar. Qo'chqor boqaman deb niyat qilganlar uchun mana qo'chqori ham ichida. Bir qo'ra qo'y ekan. Hurmatli obunachilar, ichidan qo'chqorini tanlab olsangiz ham, sovlig'ini tanlab olsangiz ham qanchadan beramiz, Oxunjon? Aka, оптом ga 2 million 900 ming so'mdan tanlab olishga 3 million so'mdan 12 ta yetkazib yuboraman. Bir dona olsa ham. Gap yo'q, hurmatli obunachilar, 12 ta viloyatga доставка si бесплатный deb mardlarcha aytdi. 10 ta oldim, menga Qashqadaryoga jo'natib bering deysa, jo'natib beramizmi? Qayerga O'zbekiston xaritasida ketib qolmasa bo'ldi, aka. Gap yo'q, hurmatli obunachilar, mana ko'rib turibsiz, toza hisori qo'ylarni 2 million 900 ming so'mdan qo'yib yubordi. Akalar, oyoq qo'li baquvvat. Uyingizga borsa mayda chuda miljiriq qo'yib bormaydi mushukka o'xshagan. Yaxshi oyoq qo'li uzun, beli baquvvat, toza hisori qo'ylar boradi. Oxunjon, uka, oldinda yana partiyalarimiz bor, ha? Ha, qo'ylar serap, aka. Chiroylilar, sifatlilari ham bor, ha, yana. Undan Xo'p, zo'rlari uka, ham bor. to'g'ri qo'y so'raganlar bor, yoshi kattaroq. Aka. Menga qo'y qatoriga Yemga kirib tayyori ham qo'yganlar bor. Ha? Yangi ro'zgardag'ilarga. Po'choq berib katta qo'lida ham без расход lar bor, aka. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, videodan uzoqlashmasdan bittadan layk bosib tursanglar, xudo xolasa oldinda yana partiyalarimiz bor. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa qo'yxonamizda xaridorlar ham keti uzilmayapti. Bittadan layk bosib tursanglar, xudo xolasa Oxunjon оптом chi bo'lgani uchun xaridorlar ham keti uzilmayapti. Bittadan layk bosib, videoni oxirigacha ko'rib turing. Xudo xolasa oldinda juda ham arzonlari bor. Hurmatli obunachilar, arzonidan ham juda ham arzoni chiqdi. Akalar, bittadan layk bosib qo'yadigan joyi chiqdi. Oxunjon uka, ozgina, sozgina. Aka, Soni nechta soni ekan? 18 dona. Soni 18 bosh. Bir joyga oldim degan obunachilaringizga 2 million 600 ming so'mdan ketaveradi. Boshida va'da qilingan 2 million 600 ming so'mlik qo'zilar ha bular. Derga Ha? keng dedimmi? 1 million 800 ming so'mlik qo'chqor sovlig'imni bitta ko'rsataman, aka. Tilga javobmi? Va tilga javob уверен bo'lib aytaman. Qani shu? 1 million 800 ming so'm hozir ko'rsataman. Hurmatli obunachilar, 1 million 800 ming 1 so'mga million mana. 800 ming so'mga quloqlari ham 15 chiqar, aka. Akalar, hozir tug'ilgan qo'zichoq emas bu. 1 oylik nari beridagi qo'zi ha. 2 oylik ham deyvering, aka, qo'rqmasdan o't yeb 1 oylik плюс-минус quruq yeb turgan, o't yeb turgan joydan 1 million 800 ming so'mdan boshlab Oxunjonda narxlar вообще sinib ketdi. Akalar, ukalar, bittadan layk bosib qo'yadigan joyi, bittadan layk bosib Oxunjon otangga rahmat jo'natsin, aka. Arzonchilar borlig'ini his qilsa, aka. Gap yo'q. Bozorda yurib bo'lmang sarson, saroyda qo'ylar juda ham arzon deb bekorga aytmaymiz, akalar. 1 million 800 ming so'mdan boshlanyapti narxlar. Oxunjon, bularni yosh oyliklari qanaqa, uka? Aka, 3 oylik плюс ga olishaversa. 3 oylik плюс ga xarid qilsangiz bo'ladi. 2 million Bo'ylari ham 600 mayda ming chuda so'mdan. qo'zi emas, aka. 60 плюс ga olishaveradi. 60. 60 плюс ga. 60 плюс ga. Hurmatli obunachilar, 60 ichida 65 плюс lari ham bor. Aka, 70 ham bor. Biz material sotmayman, aka. Material sotmayman. O'sha bizniki onlayn savdo, nasiya Yo'q. savdo yo'q, aka. Hurmatli obunachilar, mana Oxunjondan сенсационный yangilik, narxlarni sindirish bo'yicha Oxunjon chempionlik Mard qildi. bo'lsa shunchalik bo'lsa, aka. Albatta, Xalq bilsin. albatta. Hurmatli obunachilar, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Mana shunaqa arzonlarni siz aziz obunachilar uchun topib, qidirib, topib qo'yyapmiz. Oxunjon, Aka. uka, buni доставка masalasi nima bo'ladi? Доставка sini o'ylashmasin. Samarqandmi, Navoiymi, Nukusmi, qayerga bo'lsa Qoraqalpoqqa olib borib beraman. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, 12 ta viloyatga 13 Бесплатно. Avtonom respublikagacha yetkazib beramiz deyapti, akalar. Telefon qilinglar, ekrandagi nomerlar. Chetlarga ham tarqatib yo'lga qo'yamiz, aka. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, layk bosing. Oxunjonda assortiment katta. Xo'p, Oxunjon, bularni ham yeb ichsa boshqa barcha Bir qo'ylaringiz haftasini qatorida. aka, yemasa ichmasa bular katta bo'lmaydi. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, Просто bittadan bular layk bosib- yemdi g'arib, aka. Layk bosib kanaldan uzoqlashmanglar. Xudo xolasa Oxunjonda yangilikni zo'rlar bo'lib ketdi. Oxunjon, gap gapa 1 million 800 ming. 1 million 800 ming. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, ekrandan Otangga videodan rahmat degan so'zni uzoqlashmasdan kommentariyaga yozishadi. Ha, kommentga otangga rahmat Oxunjon uka 1 million 800 ming so'mdan 2025-26 yillarda ko'rmaganman deb yozib keting. Xudo xolasa bundan ham arzonlarni chiqarishda davom etsin. Mana uyda ikkita uchta barakalar bo'lyapti, aka. Aka, xaridorlarimiz ham ketdi, uzilmayapti. Mana baraka. Birinchi qo'ygan partiyamizdan mana akalarimiz 10 dona xarid qilishdi. Mana hisob-kitob ishlari ketyapti. Akalar, videodan uzoqlashmay tursang, oldinda yana sifatli, chiroyli qo'ylarimiz bor. Qani jiyanim, hayda, hurmatli obunachilar, mana sizga yirik-yirik yemga tayyor variantlari chiqdi. Oxunjon uka, bularni soni nechta ekan? Aka, soni 40 ta. Yirik-yirik qo'ylar ekan, ha, qo'ylarimiz ichida xudo xolasa eng yiriklari ekan, ha. Eng oldi, eng sifatlilari ekan. Qo'chqor deb o'ylashmasin. Hurmatli obunachilar, badanini qarang, 55 to'lgan variantlari aka. ekan. Yemni bersangiz ko'taraveradigan yaxshi zo'rlari, sifati a'lo darajada birinchi sortlari chiqib qoldi. Oxunjon uka, bularni soni 40 bosh. Soni 40 bosh. Xo'p, Aka. Nechta qo'chqor, nechta arg'ochisi bor ekan? Aka, 20 ta sovliq, 20 ta qo'chqorga aloqa qilishaveradi. 20 ta qo'chqor, 20 ta irg'ochi. Akalar, qo'yda sifatiga e'tibor bering. Oyoq qo'li uzun, o'zi ham uzun-uzun, suyakli, quloqlari ham 90% butun yaxshi sifatli qo'chqorlar, Aka, sovliqlar liniyasi ekan. toza, aka. Oxunjon, bularni yosh oyliklari qanaqa ekan, uka? 7 oydan 8 oygacha olishaveradi, aka. 7 oydan 8 oygacha to'g'liga o'riyatib o'tgan variantlari ekan. Ha, yemni boyavay ko'taraveradi. Issiqda video olyapmiz, bittadan layk bosib qo'yinglar. Siz aziz obunachilar uchun biz harakatdamiz. Issiq bo'lgani uchun qo'ylar ham ko'ngildagidek yurib bermayapti. Siz aziz obunachilar uchun harakatdamiz. Akalar, bittadan layk bosasizlar. Oxunjon uka, bularni yeb ichishlari nima ekan, uka? Xudo Aka. xohlasa kafolatini beramizmi? Bir hafta sinamog'ini beraman. Ular kechqurun keldi. Hali yem hashagini berganimiz yo'q. Charchoq, akalar. Bu qo'ylar kelishsin, ko'rsin, o'ta yirik qo'ylar, aka. Ya yo'q, hurmatli Mana birorta obunachilar. marta unaqa qilib yirik qo'y falon demaganman, aka. Действительно o'zimga ham yoqdi. Maza qilib boqadigan qo'zi qo'chqorlar. Gap yo'q, umringizdan baraka Mana amin. bunday qilib 5 ta sarini ajratib qo'yib, arashanda misol 700 dollar, 800 dollar qo'ymayman aka. Действительно реальный bo'ladigan narxlarda maza qilsa obunachilar aka. Gap yo'q. Oddiy xalq maza qilsa mana. Gap yo'q. Musofirda akalarimiz ham telefonga aloqaga chiqishaveradi aka. Hurmatli obunachilar, mana musofirdagi aka ukalarimiz uchun, obunachilar uchun Oxunjonda onlayn savdolar ham mavjud. Qayta-qayta aytyapmiz akalar, ukalar. Xo'p, Oxunjonga kechqurun qo'y kelgan. Biz video davomida ham kamida bir 50 ga yaqin qo'chqorlarni, qo'zilarni, sovliqlarni sotyapti. Oxunjon video qilishga ham успеть qilmayapsiz. Успеть Uka, qilmay sotib yuboryapsiz Xudoga aka. shukur aka. Ha, Oxunjonga qo'ylar kelyapti, съёмка qilishga успеть qilmasdan sotyapti. Akalar, ulgurib qoling. Ekran ostidagi nomerlar Oxunjonning nomerlari. Telefon qilsalar ham, xudo xolasa, qo'yda assortimenti juda ham katta. Bugunga juda ham muammo bo'lib turgan, problema bo'lib turgan sovliqlarni ham yiriklarini, qo'zilarini hamma turidan olib kelib qo'ygan. Bo'ylari 80. E'tibor bering. Bo'yi 80 плюс минус ga xarid qilsangiz bo'ladi. Orqa sohalarni qaranglar, dumbalari ham xuddi ukol qilib shirib qo'yganga o'xshaydi. Aka, Oxunjon aka. bu tekis emas bular. Bu botoks qilinmagan akalar, реальный dumbalari. Dumbalari ham raketa dumba, orqa sohalari ham keng. Sovliqlarni qochishga, tug'ishga zo'r variantlari ekan. Xudo xolasa 1 oy, 2 oy boqib, qo'chqori bilan boqib yursangiz, xudo xolasa yangi yilga farzandlaringiz yonida bolasi bilan, qo'zichoqlari bilan ariq bo'yida boqib yursa bo'ladigan qo'y, qo'chqorlar, sovliqlar ekan. Oxunjon uka, eng qiziq joyi narxi. Narxi arzon qo'yib beraman aka. Uka, mana klientlarimiz ham qarab turishibdi. Реальный bo'lyapti savdolarimiz. Qanchadan qanchagacha qo'yib beramiz uka bularni? Aka, 4 million so'mdan 4 million 700 ming so'mgacha tanlab olish. 4 million so'mdan 4 million 700 ming so'mgacha oyog'idan tortib tanlab-tanlab olsangiz bo'ladi, hurmatli obunachilar. Ertalabda 4,5 million so'mdan оптом ga bermadim aka. 4,5 million so'mdan nechtasini? 20 tasini aka. 20 tasini 4,5 million so'mdan оптом ga bermadim deyapti, hurmatli obunachilar. Sizni obunachilaringizga Yaxshilab e'tibor bir joyga oldim deysa hammasini. Xo'p. 4 million 300 ming so'mdan sotdim aka. 4 million 4 300 ming so'mdan. Sotdim. Akalar, ukalar, ekran ostidagi nomerlar Oxunjonni nomerlari. Aloqaga chiqing, успеть qiling, oling. Xudo xolasa zo'r, yaxshi, sizni boy qiladigan variantlari ekan. Xudo xolasa sentyabr, oktyabrga qo'chqorlarni yemlab yuborsangiz 7 million, 8 millionlar to'yga haydaydigan qo'chqorlar bo'ladi. Sovliqlariga qo'chqor qo'shib qo'ysangiz, xudo xolasa sizni boy qiladigan, o'zidan ko'payadigan variantlari ekan. Xudo xolasa bolani ham zo'r beradigan, iligi tug'ilgan baquvvat baquvvat sovliqlar ekan. Oxunjon, 4 million 300 ming so'mdan gap aka. Labiz aka. Bir joyga, Bir joyga. Доставка si nima bo'ladi? Доставка o'ylashmas ekan. Bir dona 1 million O'zbekiston 800 ming so'mlik qo'yimni olsam yetkazib borib beraman. Yo'q, yo'q. Baraka toping. Hurmatli obunachilar, bittadan like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xudo xolasa siz aziz obunachilarni qo'llab-quvvatlashlaring bilan xudo xolasa biz arzonlarni, sifatlilarini qidirib topib qo'yyapmiz. Xo'p, bugungi video съёмка mizda, birinchi video съёмка mizni o'z yakuniga yetkazamiz. Kanal bilan uzoqlashmanglar, xudo xolasa yaxshi, zo'r-zo'r qo'ylarni chiqarishda davom etamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.